Assalomu alaykum aziz dindoshlar, kirib kelayotgan qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. 2022-yil qurbon hayiti qaysi kunga to'g'ri kelishini, Arafa kuni qachon bo'lishini, Arafa kuni tutiladigan ro'zalar va ro'za vaqtlari haqida batafsil tanishamiz. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang. 2022-yil Arafa kuni 8-iyul sanasiga to'g'ri kelyapti. O'z Arafa kuni qanday kun? Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arafa kunining ro'zasi 2 yilga kafforatdir. Ya'ni undan oldingi va keyingi yilga dedilar. Demak, hadisdan ham ko'rinib turibdiki, Arafa kuni biz ro'za tutishimiz kerak ekan. Endilikda Arafa kunining ro'zasi haqida batafsil gaplashamiz. Aytib o'tganimizdek, Arafa kuni 2022-yilning 8-iyul sanasiga to'g'ri kelyapti. Arafa kuni qaysi vaqtlarda, demak, ro'za tutamiz? Arafa kuni Toshkent vaqti bo'yicha 3:16 ga qadar og'iz yopishimiz kerak. Og'iz ochayotganda esa Toshkent vaqti bo'yicha 20:00 da og'iz ochamiz ekan. Keyin bir narsaga e'tibor berishimiz kerakki, masalan, og'iz yopish vaqti Toshkent vaqti bo'yicha 3:16 yozilgan, lekin ehtiyotni inobatga olgan holatda 15-20 minut oldinroq og'iz yopish tavsiya etiladi. Ya'niki 3:00 larda og'iz yopish Toshkent vaqti bo'yicha tavsiya qilinadi. Chunki birinchidan taqvimlar 1 yil oldin chiqadi hamda Toshkentning har xil joylaridagi vaqtlar bir-biridan farq qilganligi sababli 15-20 minut oldinroq og'iz yopish tavsiya qilinadi. Og'iz ochayotganda ham, masalan, 20:00 da e'tibor berishimiz kerak. Haqiqatan shom namozi bo'ldimi? Agar sizga masjid yaqin bo'ladigan bo'lsa, masjidning azon eshitildimi? Shularga e'tibor bersangiz, juda ham yaxshi bo'lar edi. Keyin niyat qanday bo'ladi? Niyati nafil ro'za tutishni niyat qildim deb og'iz yopiladi. Eslatib o'tamiz, ushbu vaqtlar Toshkent vaqti bo'yicha keltirilgan, Toshkentdan boshqa viloyatlardagi vaqtlar farqi quyidagi jadvalda keltirildi. Boshqa viloyatlardagi vaqtlarni hisoblayotgan vaqtda ham vaqtlar farqiga e'tibor berishingizni tavsiya qilardik hamda shom namozi bo'lganiga ham e'tibor berib, keyin og'iz ochishni tavsiya qilamiz. Agarda siz boshqa davlatlarda, boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, masalan, Moskvada bo'lishingiz mumkin, Sankt-Peterburgda bo'lishingiz mumkin yoki boshqa davlatlarda bo'ladigan bo'lsangiz, sizga og'iz yopish va og'iz ochish vaqtlarini topishda ayrim muammolar bo'lishi mumkin. Ushbu muammolarni yechimini topish uchun agarda siz vaqtlarni topa olmasangiz, kechqurun yotishdan oldin og'iz yopsangiz bo'ladi. Saharlikka turmagan holatda, agar siz aniq vaqtini topa olmasangiz, og'iz ochayotganda ham shom namozi bo'lgandan keyin og'iz ochish tavsiya etiladi. Arafa kunida o'zining maxsus o'qiladigan duosi bor. Ushbu ekrandagi duoni Arafa kunida ko'p-ko'p aytib yursangiz bo'ladi. Masalan, ko'pchilik so'ray, necha marta aytaylik deyishadi. Qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, shuncha yaxshi. O'zingizga vaziyatingizdan kelib chiqqan holatda xohlagancha aytsangiz bo'ladi. Hozir esa shu duoni bir necha bora o'qilishini qo'yib beramiz. Shu orqali yaxshiroq o'rganib olsangiz bo'ladi. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodir. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Agarda siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, yaqinlaringizga ulashishni hamda kanalimizga ulanib qo'yishni ham unutmang. Yana bir bor Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin.